Ha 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 ha. Pul yetişmez de. Doktor, tushunmadim. Bu aytilgan pullarni yami ko'p. Yana qanaqa pullar xariga qilyapsan? Organini oldin, endi ket. Aman tushunmadim. Siz aytgan pullar bundan 2 hissa ko'p edi. Men hozir yutgan pulim ko'p. Qanaqa yutgan pulim yana? Yo'nachi, bormasa. Nima qila olasan? Nima? Mana shu 5-6 odamning bitmanga qarshimasmisanlar? Ha, nima deyasan? Shunchaki, bu juda ham kam o'z. Qo'lingni ko'tarsan. Biyaqki. Qayam. Ha. Sizlar hamma qana bu yoqqa kel. Ha, bu qoq-qoq, duh. Ana. Boyoq shumi, qolgan odamlar yo'qmi, a? A? Ha. Nasiga bo'z. Nima qila olasan, ha? Nima qila olasan, o'mani? Ah. Ay, boshim aylanyapti. Ah. Ah, yamas. Ichimlikka nima bergan eding? Ha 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 ha, ahmoq. Va boshim aylanyapti. Ay. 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 Hujayn, nima qilaylik? Uni ko'chaga olib chiqdi Salamiy. Va pasportidan yashash manzilini topib, uydagilarni bittasini jamlamasa oldi. Ho, bo'ladi. Ah, boshim. Voy, men qayerdaman? Voy, boy, nima bo'ldi? Ah, yomas. Aldoqchi. Ah, boshim. Yaramas. Qotiljik. Oh, negadir narsalarimga tegishmabdi. Ha, mayli, qola turaversin. Negadir pulimga ham tegishmabdi. Ha, mayli. Ah, o'zi bir hafta oldin qamoqdan chiqdim. 2 kundan keyin esa singlimning tug'ilgan kuni. Singlimning tug'ilgan kuniga va sovg'a olib borishim kerak. Bunday qotillik hajjon kechib ketdi. Ammo hamma odamlarning o'z istaydi. Ah. Ay. Soat ham necha bo'libdi, soat kelaychi. Janob, soat necha bo'ldi, aytib bera olmaysizmi? Soat 3 bo'libdi. 3. Voy. Hali ishga ham oshim kerak. Shu ish ham jonga tegib ketdi. Ah. So'nggi hayotim davomida qotil bo'lib yashash juda ham achinarli. Ammo men o'zimdan o'zim odamlarni o'ldirmayman. Bunga alohida sabab topiladi. Meni jonga tegan odamlar asfalt sofiga jo'naydi. Shuning uchun uyga bora qolay yaxshisi. Yana qamoqqa tushib qolmay. Qamog'iga ham, o'ziga ham. Ah. Uyiga borishim kerak tezroq. Magazin kirib chiqaydi, qon ochib ketdi. Pitsa bor ekan. Hoy, bu yerda kim bor? Men juda ham xursandman. Bugun mening singlimning tug'ilgan kuni. Va uni ko'rishga bo'lyapman men. Uyini uyamayinchi mana shu yerda. Men unga shokoladni va pirog va gulxam oldim. Men unga yoqadi. Qani? Opana, u menga 13-chi xona, 2-chi etaj degandi. Xo'p, o'xo, bitta xonalar ham ko'p ekan. Xo'p, qani? Bermaymcha. Ha, betmemcha sklad. Bizda sklad. Hop, u mana bu chiroyli ekan. Aytgandi singlim menga. Uyim juda ham chiroyli. Bakalavr kelsangiz yana kelgingiz keladi deb. Ha, mayli. Menimcha ikkinchi tush shunda ochiq qoladi. Nega bunaqa navon chiqiladi? Qiziq. Ha, mayli. Mana bu oynani ham sindirish kerak ekan. Hop, 13-xona. Hop.
Hop 13. Xana bu ise 5. xana. Hop. Hop ha. 12. Mana 13. raz qoyibdi. Hop, demek mana shu ekan. Singlim juda ham ko'rgim kelyapti. Axir uni ko'rganimga bir necha hafta bo'ldi. Taq-taq qilishga mumkinmi? Ne, hiç gün ne yaptı? Çünkü madem hamayla köyge. Singlim, qalaysan? Nega bitta singlim yok? Çünkü madem ben. Ta, stop. Stop. Qanaqa ovoz eshitildi? Qanaqa ovoz eshitildi? Avtomat bu yoqqa qol. Bu yerda kim bor? Qo'lingni ko'tarib chiq. Chekin, chekin, chekin. Ha. Tushunmadim. Singlim qani? Singlim qani? Tushunmadim. Singlim. Tushunmadim. Oxam uyda bo'laman degan edi. Menimcha magazinga ham qayoqqadir ketib qolgan. Ha ha. Nima? To'xta. Bu qanday qog'oz bo'ldi yana? Qog'oz nimada yozilgan? Agar sen singlingni ko'rmoqchi bo'lsang, 12:00 da Davlin ko'chasi. Ufay. Tushunmadim. Meni sing telefon, telefon, militsiya telefon qilishga, militsiyaga. Voy, qo'shnilar kimda telefon bor? Qo'shnilar. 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 Hurmatli Felix, sizning singlingizni o'g'irlashgani ma'lum bo'ldi. Va uni topishga hamma kuchlarimizni sarflaymiz. Siz bemor uyingiz bo'lganda bo'lsangiz ham bo'ladi. Bu ish bilan endi politsiya shug'ullanadi. Rahmat, rahmat sizga. To'xtang, sizga dalil berishni unutdim. Mana mana buni u jinoyatchilar yozib qoldirishgan. Ah, singlim, buna qaramay ketdim. Ah, singlim. Menga shuncha, unga atab shuncha sovg'a olgan edim. Ah, u hali ah, 20-ga ham to'lmagan edi. Ah, singlim. Men uni bir necha haftadan beri ko'rmagan edim. Ota-onamizga uni asaymanni so'z bergan edim. Eh, kechiring, oyi dada. Men aytgan ishingizni epla olmadim. Qiziq, endi nima qilsam ekan? Yig'lagim kelyapti juda ham. Singlim, sen juda ham yaxshi ko'r edim. Yoshlikdan birga o'ynab edik. Ah, esiz. Endi esa u gulni ham singlimga berishga ulgurganim yo'q. Singlim, sen pudingni yaxshi ko'rding. Va men senga ataylab pudingli pirog qildagan edim. Eh, esiz. Seni albatta topaman. Men so'z beraman senga. Shu yerdan o'zim tutsam va to'la qutlib qo'ya qolardim. Singlim o'ldi. Endi bu hayotda ma'no yo'q. Endi esa shu butulga pivani ichib o'zimga harom beraman. Va osonlikcha o'rin topaman. Mana shu yerda o'zim tutsam mutlaqo juda ham xaltis o'yin qilyapman men. Ammo endi singlim yo'q. Va menga hayotdan eshitishga mazmun ham yo'q. Singlimni o'lganini eshitgach, uni o'ligini kanalizatsiya yonidagi musordan topishibdi. Men uni jasadini ko'rishga mutlaqo sabr qila olmadim. Va tinchgina bu yerga chiqib, o'zimni o'ldirsammikin degan fikr keldi. Bu juda ham yaxshi fikr. Ayniqsa mendaqa nodon ahmoqlar uchun. Ah.
Endi esa hayotdan hech kim mazmun ham yo'q. Singlim meni kecha ota-onamizga seni senga senga qayaman deb so'z bergan edim. Ammo endilikda seni yo'qotib qo'ydim. Iltimos meni kecha men nodon akaman. Ota-onamizga bergan va'damni ustun bajara olmadim. Ota-onasini va'dasini bajarmagan, singlisini qutqa olmagan bola kimga ham kerak? Tinchgina o'zimni otib o'ldirgan yoki de shu yerdan yiqilib o'ldi degan nomga chiqqanim yaxshi. Shu videoni ko'rayotganingizda ko'zingizga yosh kelgan bo'lsa, like bosib obuna bosib qo'ying. Mening ko'zlarim juda ham g'amgin va yig'layapman. Chunki de mening singlim bu olamni tark etdi. Yana qancha qaytarish mumkin shu gapni? O'zimga o'zim ovoz berib o'taman men. O'zimni o'ldiraman, bo'ldi. Hayır hayot. Hayır dostlarım. Hayır kanalım. Uzun söyleyemem olduğum adamlarım. Hamage hayır. Ben ölüyorum. Hayat. Beni gece. Shu paytda kim telefon qilyapti? Alo. Janob Felix, sizni singlingizdan o'ndagi odamlar topildi. Nima?